Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Ukraina Rossiyaning Qrimdagi 2 harbiy kateriga hujum qildi. Endi migrantlarga pul to'lanadi. Talablar qanday? Xalq puli davlat budjetiga o'tdimi? U davlatning puliga aylanadi. Salohiddin Nuriyev. Putin shirin mevalar uchun O'zbekiston vaziriga minnatdorlik bildirdi. NATO Rossiya bilan urushga tobora yaqinlashmoqda. Orban. Mirziyoyev Buxoro viloyati rahbariyatining faoliyati juda sust ekanini aytdi. Rossiya Ukrainaning energetika obyektlariga hujum qildi. Azizlar, uyingizga sifatli va hamyonbop narxlarda zamonaviy turdagi darvoza o'rnatmoqchimisiz? Unda sizga Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. Darvozalarni o'zingiz xohlagan o'lchamda va dizaynda buyurtma berishingiz mumkin. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Narxlar 1 metr kvadrat uchun 500 ming so'mdan boshlab 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Murojaat uchun telefon raqami 99 kodi bilan 535 70 70. Ushbu raqamda Telegram, WhatsApp, Imo mavjud. Hoziroq bog'laning va qulay narxlarda xarid ingizni amalga oshiring. Endi migrantlarga pul to'lanadi. Talablar qanday? 1 iyundan xorijda ish, mehnat migratsiyasi elektron dasturiy majmuasida ro'yxatdan o'tgan va tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasiga ketayotgan fuqarolarga quyidagi kompensatsiyalar to'lanadi. Xorijiy tillar yoki kasb bo'yicha malaka imtihonlarini topshirish bilan bog'liq xarajatlarini qoplash uchun, basharti ular muvaffaqiyatli topshirilganda va sertifikat olinganda BHMning 3 baravarigacha miqdorda 1 million 20 ming so'm. Xorijda mehnat faoliyatini amalga oshirishga ishchi vizani rasmiylashtirish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun BHMning 5 baravarigacha 1 million 700 ming so'm miqdorda. Yo'l chiptasini xarid qilish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun BHMning 2 baravarigacha miqdorda 680 ming so'm. Rossiya Ukrainaning energetika obyektlariga hujum qildi. 1 iyunga o'tar kechasi Rossiya armiyasi Ukrainaning energetika infratuzilmasiga hujum qildi. Bu haqda Ukraina energetika vaziri German Galushchenko ma'lum qildi. Rossiya qurolli kuchlari Ukraina hududiga 53 ta raketa va 47 ta uchuvchisiz samolyotni uchirdi. Vazirga ko'ra, Zaporojye, Dnipropetrovsk, Donetsk, Kirovograd va Ivano-Frankivsk viloyatlaridagi obyektlar hujumga uchragan. Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlari ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya bir kechada Ukraina hududiga har xil turdagi 53 ta raketa va 47 ta hujumchi dronlarni otgan. Ulardan 35 ta raketa va 46 ta dron urib tushirilgan. DTEK xususiy energetika kompaniyasi rossiyalik harbiylar kompaniyaning 2 ta issiqlik elektr stansiyasini o'qqa tutgani, jihozlarga esa jiddiy shikast yetganini ma'lum qildi. Bu DTEK issiqlik elektr stansiyasi nisbatan oxirgi 2,5 oy ichida sodir etilgan 6-chi ommaviy hujum, deyiladi tashkilot postida. Zaporojye ma'muriyati rahbari Ivan Fyodorovning ma'lum qilishicha, viloyatda hujum oqibatida 20 ta turar joy binolari va ijtimoiy muassasalar zarar ko'rgan. Jarohatlanganlar yo'q. NATO Rossiya bilan urushga tobora yaqinlashmoqda. Orban. NATO Rossiya bilan urushga tobora yaqinlashib boryapti. Bu fikrni Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Kossuth radiostansiyasining ertalabki dasturida so'z ochdi. Orbanning aytishicha, u har hafta Yevropa Ittifoqi va NATO harbiy harakatlarga tayyorlanayotganining yangi belgilarini ko'ryapti. Hukumat rahbarining ta'kidlashicha, urushga kirish bir qadamda bo'lmaydi. 3 bosqich bor: muhokama, tayyorgarlik va halokat. Hozir biz muhokamani yakunlayapmiz va tayyorgarlik bosqichidamiz. Biz halokatdan doim dum uzoqda. Orbanning fikricha, o'tgan haftada Yevropaning Ukraina mojarosiga tobora ko'proq jalb qilinayotganini va urushga yaqinroq qolganini ko'rsatadigan kamida 2 ta voqea sodir bo'lgan. Birinchidan, u ukrainalik askarlarni o'qitish uchun Fransiya va Ukraina o'rtasida fransuz harbiy instruktorlarining Ukrainaga borishiga ruxsat berish bo'yicha muzokaralar olib borilganini ta'kidladi. Agar fransuzlar bunga rozi bo'lsa, bu Yevropa Ittifoqi va NATO davlatlarining mojarodagi ishtirokining yangi darajasiga aylanadi, deb hisoblaydi bosh vazir. Ikkinchidan, Rossiya hududi ichidagi nishonlarga zarba berish uchun g'arb qurollaridan foydalanish imkoniyati muhokama qilinmoqda. G'arb tomonidan yetkazib berilgan qurollar nafaqat mudofa, balki hujum uchun ham qo'llanilishi kerak, deganlar tobora ko'payib bormoqda. NATOsiz Ukraina Rossiya hududini o'qqa tuta olmas edi, lekin endi u bunday qila oladi va shu tariqa biz urushga qo'shilish jarayoni
yonida yana bir qadam tashlamoqdamiz, deydi Orban. Uning fikricha, mojaroning kuchayishi Ukraina va G'arbning hamon uni yutib olishni istashi sabab bo'lmoqda. Ukraina Rossiyani mag'lub eta oladi deb o'ylaydi va G'arb davlatlari o'zlarini Markaziy va Sharqiy Yevropaning frontdagi davlatlariga qaraganda xavfsizroq his qilmoqda. Ular bizdan boshqacha yo'l tutishlarining eng muhim sababi shu. Ular Rossiyani mag'lub etishni har qanday holatda ham harbiy muvaffaqiyatga erishmoqchi, deya tushuntirdi Orban. U hukumat Vengriyaning Ukrainadagi qurolli mojaroga tortilishining oldini olish uchun hamma narsani qilish niyatida ekanligini tasdiqladi. Bu bizning urushimiz emas va vengerlar bundan aziyat chekmasligi kerak. NATO kuchli mudofaa ittifoqi bo'lib, boshqa urushga aralashish uchun emas, balki azo davlatlarni himoya qilish uchun mo'ljallangan, deydi Orban. Ukraina Rossiyaning Qrimdagi ikkita harbiy kateriga hujum qildi. 30-mayga o'tar kechasi Ukraina anneksiya qilingan Qrimda Rossiyaning ikkita harbiy katerini Magura V5 harbiy dengiz droni yordamida hujum qildi. Ukraina bosh razvedkasi boshqarmasi maxsus operatsiya muvaffaqiyatli o'tkazilgani ko'rsatilgan videoni e'lon qildi. Ukrainskaya Pravdaning bosh razvedka boshqarmasidagi manbasiga ko'ra, hujum Yevpatoriya tumanining Chernomorskiy qishlog'i hududida sodir bo'lgan. Dushman bunga qarshi turish uchun aviatsiya, o'q otish qurollari va artilleriyadan faol foydalandi, ammo ularning bu harakatlari hech qanday natija bermadi, deydi manba. Rossiya mudofaa vazirligi ham anneksiya qilingan Qrim bir kechada raketalar va dronlar tomonidan hujumga uchraganini ma'lum qildi. Havo hujumidan mudofaa tizimlari Azov dengizi uzra 8 Atakams raketasini yo'q qildi va Qrim yarim oroli sohillari yaqinida Qora dengiz uzra 8 uchuvchisiz samolyotni tutib oldi, deya xabar berdi vazirlik. Bundan tashqari Qora dengizda 2 suvosti droni yo'q qilingani aytilmoqda. Kerchda transport infratuzilmasiga qilingan hujumni qaytarish chog'ida urib tushirilgan raketalar qoldiqlaridan 2 parom, avtomobil va temir yo'l zarar ko'rdi, deydi Qrimga Rossiya tomonidan tayinlangan transport vaziri Nikolay Lukashenko. Uning so'zlariga ko'ra, qurbonlar yo'q. Asra Telegram kanali esa Kerch aholisi tunda shaharda 20 yaqin portlash ovozini eshitganini yozdi. Ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, hujum chog'ida Qrim ko'prigida harakat taxminan 1 soatga to'xtatilgan. Xalq puli davlat budjetiga o'tdimi? U davlatning puliga aylanadi. Salohiddin Nuriyev. Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i Salohiddin Nuriyevning davlat xizmatchilarining faoliyati muhokama qilinishiga qarshi ekanini bildirib, matbuot anjumanida aytgan fikrlari tarqaldi va keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Xalq puli, xalq mulki degan narsa yo'q. Pul davlat budjetiga o'tdimi? Davlat mulkiga aylanadi, degan Nuriyev matbuot anjumanida. Mazkur holat yuzasidan Adliya vazirligi munosabat bildirdi. Ma'lum qilinishicha, hozirda mazkur holat vazirlik tomonidan o'rganilmoqda. O'rganish yakunlari bo'yicha holatga baho beriladi. Shu bilan birgalikda davlat organlari o'z faoliyatida xalq oldida hisobdor ekanligi konstitutsiyada belgilab qo'yilganligi, Adliya vazirligi faoliyati shu jumladan jamoatchilik oldida qat'iy hisobdorlik prinsipi asosida tashkil etilganligi ma'lum qilinadi. Xususan, O'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra, xalq davlat hokimiyati birdan bir manbaydir. Davlat xalq idorasini ifoda etib, uning manfaatlariga xizmat qiladi. Davlat organlari va mansabdor shaxslar jamiyat va fuqarolar oldida mas'uldirlar, deyiladi vazirlik bayonotida. Vazirlik barcha fuqarolar, fuqarolik jamiyati institutlari belgilangan tartibda, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi davlat budjetining shakllantirilishi hamda ijro etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirishi mumkin ekanini urg'uladi. O'rganish natijalari bo'yicha qo'shimcha ma'lumot berilishi aytilgan. Mirziyoyev Buxoro viloyati rahbariyatining faoliyati juda sust ekanini aytdi. Buxoro viloyati salohiyatini to'liq ishga solish bo'yicha viloyat rahbariyati 13 tuman va shahar hokimlarining hozirgi faoliyati juda sust. Bu haqda 1-iyun kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligidagi Buxoro viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish masalalari yuzasidan video selektor yig'ilishida ma'lum qilindi. Aytilishicha, Buxoroning 4.2 million gektar yeri bo'lsa, 6%ga ekin ekiladi.
qilinadi. Yana 3.2 million gektar yer ishlatilmasdan turgan katta imkoniyat. Viloyatdagi 60 ming tonna ip kalavaning 57% matoga aylanmoqda. Qolgani xomashyo shaklida arzon sotilmoqda. Matoning 24% tayyor mahsulotga aylanyapti. Viloyatda 1 million 200 ming tonna meva-sabzavot yetishtirilsa-da, eksporti 15 million dollardan kam. Yig'ilishda aholi daromadlarini oshirish va tadbirkorlikka ko'maklashish masalalari ko'rib chiqildi. Viloyatda bu oy 21.5 ming bitiruvchi mehnat bozoriga kirib keladi. Ularni va ishsiz, kam daromadli aholini ish va daromad manbalari bilan ta'minlash strategik vazifa ekani ta'kidlandi. Yangi tayinlangan viloyat rahbarlari tadbirkorga yordam berib, Buxoroni kambag'allik, ishsizlik va jinoyatdan xoli hududga aylantirish shartligi haqida ogohlantirildi. Buxoroda kichik biznesga bu yili 5.9 trillion so'mga qo'shimcha yana 2.1 trillion so'm kredit ajratilishi e'lon qilindi. Turizm va servis uchun yana 10 million dollar alohida ajratiladi. Ta'kidlanishicha, Buxoroda odamlarni ishli qiladigan katta imkoniyat sanoat zonalari. Ilg'or xorijiy tajriba asosida Qo'qon tumanida 1 ming gektarda yirik sanoat majmuasi barpo qilinmoqda. Birinchi bosqichda 3 million dollarlik loyiha amalga oshiriladi. Bu viloyat iqtisodiyotiga kamida 200 million dollar qo'shilgan qiymat, 2000 ta ish o'rni, 200 milliard so'm soliq tushumi va 100 million dollar eksport beradi. Yangi majmua tajribasini jalb qilingan mutaxassislar bilimini boshqa sanoat zonalariga tatbiq qilish kerakligi aytildi. Mutasaddilarga sanoat zonalari bo'yicha imtiyoz va sharoitlari jozibador bo'lgan yangi qonunlar paketini kiritish topshirildi. Shu bilan birga davlat rahbari Buxoroda ham so'nggi yillarda katta o'zgarishlar bo'lganini qayd etdi. Jumladan, viloyat iqtisodiyoti 1,5 barobar o'sib, 53 trillion so'mdan oshdi. Sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatishda 115 trillion so'm investitsiya jalb qilindi. 4.6 mingta korxona ishga tushib, 90 mingta yangi ish o'rni yaratildi. Eksport 215 million dollarga yetdi. Qorako'l, Jondor, Shofurkon va Qo'qon tumanlarining har birida sanoat hajmi yiliga 1 trillion so'mdan oshdi. Putin shirin mevalar uchun O'zbekiston vaziriga minnatdorlik bildirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan Toshkentda bo'lib o'tgan muzokaralar arafasida mamlakatimiz qishloq xo'jaligi vaziriga mazali mevalar uchun minnatdorlik bildirdi. Meva uchun rahmat, prezident uni menga yuboradi. Juda mazali, dedi Putin Mirziyoyev bilan Ko'ksaroy qarorgohida bo'lib o'tgan muzokaralar oldidagi rasmiy uchrashuvda. O'zbekiston qishloq xo'jaligi vazirligi rahbari Ibrohim Abdurahmonovga. Bundan avval Putin o'zbekistonlik hamkasbi Shavkat Mirziyoyevga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib, Rossiya delegatsiyasining O'zbekistonga tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlar ikki davlat o'rtasida qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar ochishiga ishonch bildirgandi.